Bismillah, alhamdulillah, vassalatu vassalamu ala rasulillah. Boshqa yurtga odam olib borib bir kishi odamlarni ishlatsa-da, keyin ularga pulini olib bera olmasa, o'sha odamlardan qarzdor bo'lib qoladimi bu odam dedilar. Al-muslimuna ala shurutihim. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hadisda aytganlarki, musulmonlar shartlariga ko'ra turib berish kerak. Agar siz bu insonlarni olib borganingizda shu shart bilan olib borgan bo'lsangiz, ya'ni sizlarga olib boraman, oyliklaringizni ham olib beraman degan shart bilan olib borgan bo'lsangiz, shartingizga vafo qilishingiz kerak. Yoningizda bo'lsa ham to'lab berasiz, qayerdan bo'lsa ham olib berasiz. Ammo bu shart bilan olib bormagansiz. Shunchaki men sizlarni olib boraman-da, sizlarga ish topib yuraman. Endi ish topib berganda bu egalari ishlatgan odamlar pul bersa yaxshi, bermasa men o'rtaga tusha olmayman desangiz, shunchaki siz bu yerda ish topib beradigan dallol bo'lasiz. Narsani keyin uni olib borib ishlatgan odam egasiga pulini to'lamasa, mana bu o'zi egasi bilan o'rtasidagi muomalasi bo'ladi. Sizni bu yerda daxlingiz yo'q bo'ladi. Vallohu a'lam.